Hayotimda kutilmagan burilish sodir bo'ldi. To'g'risi, o'zim ham bunga ishonishim va qaror qabul qilishim meni biroz o'ylantirdi. Man Risolat Umidovna, Instagram yurg'izish bo'yicha 5 yillik tajribaga ega ekspert va marketing sohasida o'z bilim tajribalariga ega mutaxassislardanman. Endi sizning farzandingiz mani kurslarimda olishi mumkin bo'lgan qimmatli bilim va ko'nikmalarni aynan shu maktabda fan sifatida dars jarayonida olishi mumkin. Ya'ni shaxsiy rivojlanish va blog yuritishni maktab yoshidan o'rgatish uchun Union School bilan birgalikda yangi loyihaga qo'l urdik. Chunki ushbu maktabning asosiy maqsadi kelajak liderlarini yaratish. Tasavvur qilyapsizmi? Siz farzandingizni maktabga berasiz, uni ta'limi uchun pul to'laysiz, u shu auditoriyaning bir qismini egallaydi va nafaqat bilim oladi, balkim kasb egasi ham bo'ladi. Bu esa sizni farzandingizni maktab yoshidanoq bir kasb egasi bo'lib daromadga chiqishiga yordam beradi. Men Risolat Umidovna va Union birgalikda muvaffaqiyat sari qadam tashlaymiz.